Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Yakkasaroy tumani Rakat boshida joylashgan 9 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 900 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 11 ta. 4 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Demak, shunaqa fasad ko'rinishiga ega bo'lgan chiroyli imorat. Fasad qismlari toza travertin toshdan. Hovliga kirish uchun alohida darvoza va alohida eshigi bor. Hovli qismida basen, yozgi oshxona, hojatxona joylashgan. Demak, hovliga kirib kelishda avtomat darvoza, navesi tagida 3 ta katta mashina sig'adiganlik joy ajratilgan. Hovliga kirganimizda o'ng taraf va chap tarafimizda yashil hudud uchun joylari bor. Hovliga kirish uchun alohida avtomat darvoza va alohida eshik o'rnatilgan. Tokil qismlarda marmar toshli ishlatilgan premium klassdagi uyga video obzorini qilib beramiz. Hozir uyga ichiga kirganimizda to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan uy. Demak, hovli qismida kattagina basen. Basenning razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Basenning bir chekkasida jakuzi uchun ajratilgan joylari ham bor. Mana yaqinroq kelib ko'rsatamiz. Basenning chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Hovli qismida bundan tashqari yozgi oshxona joylashgan. Shunaqa ko'rinishga ega va qo'shni devorlar 2 metr 2.5 metr tashab imorat ko'tarilgan. Juda ham qulay manzilda joylashgan, lokatsiyasi juda ham qulay, rakat boshi ortiqcha izoh berishga hojat yo'q deb o'ylaymiz. Demak, shunaqa fasad ko'rinishiga ega bo'lgan imorat. Umidom sistemasida ishlaydi. Demak, yozgi oshxonani yaqinroq kelib ko'rsatamiz, shunaqa ko'rinishiga ega bo'lgan yozgi oshxona va hovli qismi uchun hojatxona joylashgan. Endi imoratni ichiga kiramiz. Xonalarni joylash tartibi, remontlarini ko'rsatib, to'liqroq ma'lumot beramiz. Kiruvish yo'lagida shkaflar yasatilgan. İmoratga kirishimiz bilan holga ko'zimiz tushadi. İmoratning ichida liftlar o'rnatilgan. Birinchi qavatda oshxona İmoratga kirganimizda o'ng tarafda joylashgan. Demak, to'g'rida zal, o'rtada hol, uni yonida birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va undan keyin mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Joylariga ham ahamiyat berishingiz mumkin. Ana joyda Unix toshlari ishlatilgan mebelli privatnoy Turkiyadan keltirilgan. Texnikalar hammasi Bosch brendiga tegishli. Lustralari ham zakazga qilingan, patolog qismlarini ham ko'rsataman. Demak, imoratga kirdik, o'ng tarafimizda oshxona joylashgan. Oshxonaga kirib kelamiz, kuxnya, stoloya. Aytib o'tganimizdek, Bosch firmasiga tegishli bo'lgan texnikalar bilan jihozlangan. Alisa tizimi ishlab turibdi. Demak, oshxonani ko'rinishi bu joyda kattagina smart televizor o'rnatilgan, o'rtada astrovok. Yaxshi sifatli kuxnya garnituri yasatilgan. Va shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan gazli plita. Bu joyda vitishkasi bor. Ahamiyat berib o'tsalamiz, oshxonani fartugi bilan astrovokka ichida podsvetkasi bor, ya'ni toshchi tegina chiroqni yonib turadi. Bu joyda Bosch firmasiga tegishli bo'lgan 2 ta xolodilnik o'rnatilgan. Duxovka, mikrovalnovka pech, hamma texnika joy-joyida. Butun uy bo'ylab Bosch
brendiga tegishli bo'lgan inverter konditsionerli o'rnatib qo'yilgan. İmoratga kirganimizda to'g'rida zal joylashgan. Zal iki qismga ajratilgan. Bu joyda mehkay zona, ya'ni yumshoq mebelli qo'yilgan, televizorga yaqin bo'lgan joyda va zalni bir qismida 10 kishilik stol o'rnatib qo'yilgan. Lustralarni ham ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli pardalari, ranglari Avtorskiy proyekt dizaynerli ishlab mustahkam qilib qurilgan uylardan bittasi. Bu joyda kofe choy ichib o'tirish uchun maxsus qurilmalar ham bor. Bu joyda birinchi qavat uchun hojatxona joylashgan. Hovli tarafdan yana bitta eshigi bor. Imoratni ichiga kirsa bo'ladi. Va bu tarafdan kiraverishda chap tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Yotoqxonaning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi joylashgan. Yuvinish xonasining ko'rinishi, demak, bu joyda ham bo'sh bo'lmasiga tegishli bo'lgan kirish mashinasi joylashtirilgan va bundan tashqari imoratning eng tepa qavatiga ko'tarilganimizda, ya'ni ko'rsatib o'taman, alohida kirish moslamalari qo'yib, prochishni qilingan. İmoratda podol qismida damashni kinoteatr uchun mo'ljallangan joy, trenajyorni, turk hammomi va basen joylashgan. Demak, birinchi qavatda oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bilan birinchi qavat uchun umumiy hojatxona, hol ve zal joylashgan. Bu joyda lift. Endi imoratda ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Zinalar ham toshdan ishlangan. Va mana ko'rishingiz mumkin, shunaqa zinalarning tagiga datchik dvijeniya o'rnatilgan, oyog'ini bosish bilan chiroqlar yonadi. Pirilani oldida mana shunaqa joy ko'rsatishim mumkin. Izlari hamma joy tosh bilan ishlangan. Har bitta elementiga alohida urg'u berilgan. Ranglari juda ham zo'r tanlangan. Umumiy sistemasi bilan jihozlangan uy. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda yana bitta xolga uchraymiz. İkinci qavatda 3ta xona joylashgan. Kamera bilan domofon tizimlari ishlab turibdi. Demak, ikinci qavatga ko'tarilganimizda chap tarafdagi xonaga kirib kelamiz. Bu xonadan alohida balkonga chiqish yo'ligi bor. Va har bitta yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi joylashgan. Shu yotoqxonaga tegishli bo'lgan sanuzil
patalon kısımlarını ham ko'rishingiz mumkin. Patalon qismlariga ham toshli ishlatilgan. Bu xonaning razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Har bitta xonada termo regulyator bor. Shu termo regulyator orqali xonalarni haroratini belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Demak, bu xonadan balkon qismiga chiqdik. Bu xonaga kiraverishda chap tarafda garderob uchun mo'ljallangan joylari bor. İkinci qavatga ko'tarilganda o'ng tarafda yana bitta kattagina xona, razmeri 6x5. Televizor orqasiga ahamiyat beringlar. 12 toshlari qilingan va buni orqasidan podsvetkalar juda ham chiroyli holatda ko'rinmoqda. Bu xonaga tegishli bo'lgan yuvinish xonasiga kiramiz. Kiruvchida kiyim-kechak uchun mo'ljallangan joy bor. Bu joyda yuvinish xonasiga o'tiladi. İkinci qavatda 3ta xona joylashgan, 3 xonasi ham yotoqxona uchun mo'ljallangan. İkinci qavatdagi 3-chi yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu joyda ham yuvinish xonasining ko'rinishi, unga tazbide, jacuzzi qo'yilgan. Mana bu joyda sal tomniro svetli, ranglari aniqroq mebelli o'rnatilgan. Demak, ikkinchi qavatda 3ta yotoqxona, 1ta xol va 3ta sanuzel bo'ldi. Endi imoratni eng tepa qismiga ko'tarilamiz. Imoratni eng tepa qismiga ko'tarilganimizda yana bitta katta xolga duch kelamiz. Demak, xol va ko'rinishi bo'ldi. Bu joyda kabinet joylashgan, chap tarafimizda to'g'rida umumiy yuvinish xonasi va o'ng tarafdagi xona bolalar uchun mo'ljallangan. Kabinetga kirib kelamiz. Kabinetning razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Demak, ko'rsatayotgan joyimiz rabochiy zona, kreslo, stol o'rnatilgan, stuli bilan va bu joyda yarim qismida yumshoq mebellar o'rnatib qo'yilgan dam olish zonasi. Bu qavat uchun umumiy yuvinish xonasi ko'rinishi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxonaga kirib kelamiz. Bu yotoqxonaning razmeri uzunligiga va eniga 6 metrdan.
Yani bir tane sana etip otup geçiş gereği. Bu cöyde her bitti kavattı. Ulaş netil bozduğu koyulgen. Yani havanı namlantırıp turucu üskünü. Her bitti kavattı. Alisi tizimi işlep tuttu. Ve bu cöyde kottegini gardırop uçum moncanlenge. Honege kirip kevamız. Xona aylanasiga shkaflar bilan to'ldirilgan. Ikkita yumshoq kreslo o'rnatilgan va bu joyda mana podiumlarigacha qo'yilgan. Bu yerda yana bitta suriladigan eshik orqali shunaqa joyda kamera tizimlarini Miyas turadi, yoki Alisa tizimlarini texnikasiga bitta xona deb aytadigan bo'lsa, adashmaymiz. Bu joyda alohida kir yuvish uskunalari qo'yilgan, Bosch brendiga tegishli bo'lgan ikkita kir yuvish mashinasi. Prochka uchun mo'ljallangan xona. Bu eşiğine ortada liftte uskunaları ornatılıyor. Bir de çekede turgenlige sebepli asosiy honelige, holge yok ki kabinetge liftte işlenen ovozu eşitilmiydi. Endi imoratni podol qismiga tushamiz. Podollarni ko'rsatib beramiz. Eslatib o'taman, 2-chi qavatda 3 ta yotoqxona joylashgan, 3 ta sanuzel va 1 ta xol. Turetski lift o'rnatilgan. Birinchi qavatda xol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va ikkita sanuzel bo'ldi. Ikkita sanuzeldan bittasi mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan. Yani imoratni podvol qismiga tushib qo'yamiz. Alisa, включи освещение. Imoratni podvol qismi, demak, o'rtada xol, imoratni podvol qismiga ham lift tushadi. Imoratga tushganimizda chap tarafimizda texnikasi xonalar joylashgan elektroshit va undan tashqari kotelni shu joyda joylashtirilgan. Demak, podvol qismida butunlay hamma joyida to'qli pollari bor, konditsionerlari ham o'rnatilgan va o'ng tarafimizda damashnik kinoteatr uchun ajratilgan xona. Shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan damashnik kinoteatr uchun mo'ljallangan xona, yon atroflarini ham ko'rishingiz mumkin. Mana o'rtada televizor va ikkita chekkasida Onyx toshlarining orqasida patsetki juda ham chiroyli holatda ko'rinyapti. Devorlariga mehka abivka qilingan, shunday izolyatsiyalari bor, maza qilib kino ko'rib o'tiradigan joy. Va bu joydan trenajyorning uchun ajratilgan xonaga kiriladi. Bu joyda dam olish zonasida alohida yana bitta joy spa zonasi uchun ajratilgan. Demak, basen, jacuzzi basen, razmeri uzunasi 3 metr, eni 2 metr. Bu joyda har xil funksiyalar bor, massajning funksiyalari va yonida turk hammomi joylashgan.
İmoratni podol qismiga tushganimizda chap tarafda texnitskiy xonalar joylashgan, bu joyda elektr shit yig'ilgan va bu joydan katelnik o'tiladi. Podol qismi uchun hojatxona ko'rsatilgan joyimizda va bu joyda katelnik joylashgan. 3ta 9 konturli katel Wisman brendiga tegishli bo'lgan. Hozirgi paytda ikkitasi ishlab turibdi, bittasi zapasda. Va kattagina suv uchun mo'ljallangan boylerga o'rnatilgan. Demak, ko'rsatgan joyimiz Yakkasaroy tumani Rakat boshida joylashgan 9 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 900 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi, xonalar soni 11 ta. Umni dom sistemasi bilan jihozlangan, yaxshi sifatli mustahkam qilib qurilgan uylardan bittasini video obzorini ko'rdinglar. Bu uyni narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Bu joyga qiziqadiganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.